Farzandingizga qo'yish tavsiya etilmaydigan ismlar bular qaysilar? Abdurasul, Gulsanam, Shohsanam, Maftuna, Shohrux. Nega bu ismlarni qo'yish tavsiya etilmaydi? Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu ibratli video roligimiz YouTube'da keng tarqalishi uchun like va podpisatsiya tugmachasini bosib, ihson qilishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Savol: Abdurasul ismining ma'nosi nima? Javob: Abdurasul ismi payg'ambarning bandasi degan ma'noni anglatadi. Bunday ismlarni o'zgartirgan ma'qul. Savol: Qiz bolaga sanam deb ism qo'yish yaxshi emas deb eshitdim. Qizimning ismi Gulsanamxon. Bu ismning ma'nosi qanday va qiz bolaga qo'yish joizmi? Javob: Sanam degani arab tilida but degan ma'noni anglatadi. Shuning uchun ham bu ismni qiz bolaga qo'ymaslik kerak. Har bir ota-ona farzandiga ism qo'yishda o'ziga yoqib qolgan, qulog'iga chiroyli eshitilgan ismni qo'yib yuboravermaydi. U ismning ma'nosini ilmli insonlardan so'rab, keyin qo'yishi lozim bo'ladi. Shohsanam yoki Gulsanam kabi ismlarni qo'yish joiz emasdir. Va Allohi alam. Savol: Hozirda 3-chi farzandimga homiladorman. Tekshiruvga borganimda qiz bola deyishdi. Yana ham Alloh bilguvchidir. Xudo xohlasa ismini Safina deb qo'ymoqchi edik. Safina Nuh alayhissalomning kemalarining nomi ekan. Farzandimizga shu ismni qo'ysak bo'ladimi? Javob: Farzandingizga yaxshi ma'noga dalolat qiladigan ismlarni qo'yishingiz kerak. Siz savolda zikr qilgan Safina so'zi arab tilida kema degan ma'noni anglatadi. Farzandga go'zal ism qo'yish ota-onaning vazifalaridan biridir. Va Allohu alam. Savol: Jiyanimning ismi Maftunaxon. Bu ismning ma'nosini yaxshi emas deb eshitdim. Shu to'g'rimi? Javob: Arab tilida bu so'z ikki xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Maftuna degan so'zning arab tilidan tarjima qilingan ma'nosi biror narsaga qattiq berilgan, to'g'ri yo'ldan ozgan va aqli o'g'irlangan, kuydirilgan degan ma'nolarni anglatadi. Shuning uchun bunday ismni qo'ymaslikni maslahat beramiz. Savol: Muhriddin ismining ma'nosi haqida so'ramoqchi edim. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Arab tilida muhrin deb toychoqqa aytiladi. Bu ism urfimizda bor bo'lsa-da, lekin dindorlar orasida urf bo'lgan ismlardan deb hisoblanmaydi. Bu ismning ma'nosini biror tabel bilan aytadigan bo'lsak, dinning yosh o'g'loni yoki yoshligidan dindor degan ma'nolarni umid qilish mumkin. Savol: Alloh nasib etib o'g'il farzandli bo'lsam, Amal Muhammad deb ism qo'ysam bo'ladimi? Javob: Siz aytgan ism to'g'ri ma'noni anglatmaydi. Shuning uchun bunday ismni qo'yishdan saqlaning. Savol: Turklardagi Elif ismini qizimga qo'ysam bo'ladimi? Turkiyani ham musulmon davlat deb eshitgan edim. Javob: Turkchadagi Elif so'zi arab alifbosining bosh harfi alif deganidir. Bu bir harfning nomi xolos, boshqa bir ma'nosi yo'q. Siz qizingizga boshqa biror ma'noli ism qo'yganingiz ma'qulroq. Savol: Mening ismim Shohrux. Ko'pchilik dindor, taqvodor tanishlarim ismingni alishtir deb maslahat berishyapti. Ismim dinimizga biroz to'g'ri kelmas ekan. Shundaymi? Javob: Imkoningiz bo'lsa, alishtirganingiz yaxshidir. Savol: Yaqinda o'g'illi bo'ldik. Ismini Al-Azim qo'ymoqchimiz. Bu ism Yaratganning ismlaridan biri. Bandalarga Abdulazim deb ism qo'yiladi deyishdi. Katta o'g'limning ismi Al-Aziz. Uning ham ismini o'zgartirish lozim deb aytishdi. Ushbu masalada tushuntirish bersangiz. Javob: Ism qo'yishda Alloh taoloning go'zal ismlarining oldiga Abdu so'zini qo'yib ism qo'yiladi. Siz Abdulazim deb ism qo'ying. Katta o'g'lingizning Al-Aziz ismini esa Aziz yoki Abdulaziz deb o'zgartiring. Ism qo'yish muhim amal hisoblanadi. Shuning uchun inson o'ziga yoqib qolgan ismni
farzandiga qo'yib yuboravermay, bu ismning ma'nosi nima? Shu ismni qo'yish mumkinmi yoki yo'qmi? Bu haqida ilm egalaridan so'rab, keyin ism qo'yishi lozimdir. Ming afsus, musulmon xalqimizdan ayrim kishilar o'z farzandlariga musulmon bo'lmagan, ijtimoiy hayot tarzi bizga noma'lum bo'lgan futbol yulduzlari kabi sportchilarning ismini yoki ba'zi hind aktrisalarining ismini qo'yishyapti. Bunday ismlarni qo'yish farzandning haqqini paymol etish hisoblanadi. Videoroligimiz sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang.